Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun mana shunaqa ajoyib yumshoqgina keks pishiramiz. Birinchi bo'lib 4 ta tuxumimizni oqini ajratib olib, ko'pirtirishni boshlaymiz. Choy qoshiqni 3 chida tuz solamiz tuxum yaxshi ko'pirishi uchun. Oppoq penka bo'lgunicha ko'pirtiramiz va 120 gram shakarimizni oz-ozdan solishni boshlaymiz. Shakarimizni hammasini sovuganimizdan keyin 4 ta tuxum sarig'ini bitta-bittadan solib ko'pirtirishni davom ettiramiz. Ileyimizdan 120 gram unimizni va 1 osh qoshiq razrixlitilni oz-ozdan solib aralashtiramiz. Endi alohida idishimizga 50 gram zaytun yog'i, 50 gram sut, 1 choy qoshiq vanilin solib aralashtiramiz va buni ichiga tuxumli massamizdan ozroq solib aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan aralashmamizni tuxumli aralashmamizga solib aralashtirib, qopchamizga joylashtirib, qoliplarimizga quyib chiqsak ham bo'ladi. Mana qoliplarim tayyorlab oldim. Menda juda ham yumshoq qolib, ichiga to'ldirib biskvit xamiridan soldim. Endi kekslarimizni oldindan qizdirib qo'ygan duxovkamizda 170 gradusda 15-20 minut mobaynida pishirib olamiz. Oradan 15 minut o'tdi, kekslarimiz oshib-toshib pishib chiqdi. Mana kekslarimizni sovutishga qo'yib qo'yamiz. Mana sovutib ham oldik. Endi sizlarga keksimizni ichlarini ko'rsataman. Juda ham yumshoqgina, ajoyib, mazali keks bo'pti. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Shunaqa keksni tayyorlab ko'rishlaringni. Videom yoqsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.